Bugun biz Medicom kompaniyasi Ezgunyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazining markaziy sterilizatsiya bo'limini ish faoliyati bilan tanishgani keldik. Sterilizatsiya oldi dezinfeksiya, zararsizlantirish. Bu sterilizatsiya oldi tozalash ishlari. Hop, sterilizatsiya jarayonidagi ko'pchilik qiladigan xatolar. Markirovka qilingan shpritslari bor. Mana agar bizda instrumentimiz chala yurganda, bu upakovkasi 2 qavat qilinadi. Yozilgan qaysi kundagi sterilizatsiya qilinadi. Hozir mana sterilizatsiyaga qo'yish jarayoni, markaziy sterilizatsiya bo'limidagi hujjatlar, indikatori bor, ichki indikator solamiz, ko'rasiz. Hamda bitta rejimda ishlaydigan indikatorlarimiz bor. Maxsus o'quv kurslari bor. Sariq rangi o'zgarsa, sterilizatsiyamiz Xuddi shunaqa. Qo'pol qilib aytganda boshlig'i uyida bemalol xotirjam o'tirsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Bugun biz Medicom kompaniyasi Ezgunyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazining markaziy sterilizatsiya bo'limini ish faoliyati bilan tanishgani keldik. Assalomu alaykum Lobar opa. Xush kelibsiz aslida. Xushvaqt bo'ling. Hop, tanishing, Lobar opa Azimova 40 yillik ish tajribasiga ega oliy toifali markaziy sterilizatsiya bo'limi katta hamshirasi. Xush kelibsiz aslida. Rahmat. Aslidan bilan biz tanishmiz, chunki markaziy sterilizatsiya bo'limini Medicom kompaniyasi tomonidan qo'yilgan avtoklav sterilizatorlari bor. Xush kelibsiz, marhamat. Hozir bugun biz markaziy sterilizatsiya ish faoliyati bilan aslidan tanishtirib chiqamiz. Lobar opa, sizga bir necha markaziy sterilizatsiya bo'limi haqida savollar tayyorlab kelganmiz. Sizni 20 yillik boy tajribangizdan kelib chiqib, tomoshabinlarimiz bilan bo'lishsangiz, bilganlar uchun eslatma, bilmaganlar uchun manfaatli bilim bo'lardi. Birinchi savolim shundan iboratki, markaziy sterilizatsiya bo'limida zonalar va oqim muammolari haqida gapirib bersangiz. Asosan markaziy sterilizatsiya bo'limida xonalarni ketma-ketligi buzilmasligi kerak. Bunda birinchi navbatda iflos zona, toza zona hamda steril zonaga aniq ajratilgan xonalardan iborat bo'lishi kerak. Bunda har bitta xonada xodim bo'lgan bo'lishi kerak. Har bitta xodimni ish vaqtidagi joyi bir-biri bilan kesishmasligi kerak. Ha, tushunarli. Demak, har bitta bo'lim alohida har bitta xona iflos xona, toza xona va steril xonalarga aniq bo'lingan bo'lishi kerak bo'ladi. Mana hozir bo'limdan instrument olib kelishdi. Xo'p. Mana bu instrumentlar tepada sterilizatsiya oldi dezinfeksiya, zararsizlantirish ishlari qilinib, keyin markaziy sterilizatsiya bo'limiga olib kelinadi. Endi hamshira buni olib, sortirovka qilib, saralab, yuvish mashinkasi uchun mana hozir tayyorgarchilik ko'rinyapti. Yuvish mashinkasiga qo'yiladi. Yuvish mashinkasi uchun maxsus sepkalar bor. Bu sepkalarga solinib, har bitta instrument solinayotgan paytida bularni har bittasini oralari ochilib, alohida solinadi. Instrumentlarni soni bitta latokka solinayotgan paytida orasida ochuv joy bo'lishi kerak. Instrumentlar bemalol yuvilishi uchun. Instrumentlar mana hammasini latoklarga joylab bo'ldilar. Endi mashinaga yuvish uchun qo'yildi. Bu nima mashinamiz? Bu mashinamiz yuvish mashinasi. Instrumentlarni yuvish jarayoni Sog'liqni saqlash vazirligini me'yoriy hujjatlarda qabul qilingan o'sha me'yoriy hujjatlarda Sanpinda ko'rsatilgandek qilib 6 etapda yuvib berish vazifasini bajaradi. Bu apparat o'zida yuvuvchi vositasi hamda yuvuvchi vositadan tashqari zararsizlantiruvchi vositasi bor. O'ziga kerakli miqdorini apparat o'zi tortib oladi nasos asosida. Qancha kerak bo'lsa o'zi tortib oladi. O'zi tortib oladi. O'zini maxsus rastvorlari bor, suyuqliklari bor. Instrumentlarni apparatga joylashtirish ham har bitta instrumentni latokini qo'yilayotgan paytida orasida joy qolgan bo'lishi kerak. Instrumentlar zich bir-biriga yaqin qo'yib yuvish jarayoni bo'lmaydi. Bularni alohida joylarini keng qilib qo'yish kerak bo'ladi. Shunda agar yaqinroq zich qo'yib qo'ysak, zich qo'yilsa instrumentlarning orasiga yuvish suv o'tib yoki yuvish vositalari o'tmasligi mumkin. Demak, bu hali sterilizatsiya emas. Bu sterilizatsiya oldi tozalash ishlari. Tushunarli.
Xo'p, keyingi savolim. Hop, stilizatsiya jarayonidagi ko'pchilik qiladigan xatolar, asosiy xatolar desagan bo'laman. Asosiy xatolar bu birinchi navbatda stilizatsiya qilish jarayonida stilizatsiya qilinayotgan instrumentni talab va qoidalariga rioya qilinishi kerak. Bunda temperaturni rejimi, stilizatsiya vaqtini hamda qaysi instrument qaysi stilizatsiyaga mosligini ajratib olish kerak bo'ladi. Bunda hozirgi paytda ishlatilayotgan avtoklav par bilan stilizatsiya qilish hamda past temperaturadagi stilizatsiya deyiladi yoki plazminniy deyiladi yoki peroksidniy stilizatsiya deyiladi. Bu perix asosida stilizatsiya deyiladi. Bu stilizatsiyaga aniq bilib olish kerak bo'ladi. Tushunarli. Demak, asosiy xatolardan biri. Xatolardan biri birinchi navbatda bu avtoklavlar yoki stilizatsiyani to'g'ri tanlamaslik, undan keyin temperaturni rejim ushlamaslik hamda stillanadigan instrumentni to'g'ri qadoqlanmaganligidan. Hozir nima jarayondamiz, Lobar opa? Hozir biz instrumentlarni yuvishdan keyingi sinama qo'yish jarayonidamiz. Sinama qo'yish uchun bizga Sog'liqni saqlash vazirligini sampini asosida azapiram va fenoftalin sinamalaridan foydalaniladi. Azapiram hamda perix 3% birga bir miqdorda olinadi. Bu fenoftalin. Azapiram qoldig'ini tekshirish maqsadida bo'lsa, fenoftalin ishqor qoldig'ini tekshirish maqsadida o'tkaziladi. Bularga qo'yilgan sana bu suyuqlik ochilgandan keyin xolodilnikda saqlash muddati 2 oy, agar xona haroratida bo'lsa 1 oy ochilgandan keyin. Sinama vazifasi nima shunda? Sinama vazifasi bu azapiram qon qoldig'ini aniqlaydi, instrumentlarda oqsil qoldig'ini aniqlaydi, fenoftalin bo'lsa ishqor qoldig'ini aniqlaydi. Xo'sh, shunda sinamani qanaqa ishlatish, qanaqa qo'yishni jarayonni ko'rsatib berasiz. Ko'rsatib beraman. Buning uchun biz nima ish qilamiz? Azapiramni o'ziga maxsus markirovka qilingan shpritslari bor. Mana azapiram uchun, mana 3% perix uchun, bu fenoftalin uchun. Ularni shpritslari bir-biriga aralashib ketishi kerak. Hammasi o'zini shprits bor. O'ziniki bo'lishi kerak. Uning uchun biz rastor tayyorlaydigan idishimizni olib, bugungi hozirgi soatni yozamiz. Qani soatingiz nechi? Xo'p, soatimiz 13 dan 11 da. Mana 13 11. Bu soat nima uchun yoziladi? Bu soatimiz tayinlangan rastvor 2 soatgina ishlashi mumkin. 2 soatdan keyin biz utilizatsiya qilishimiz kerak bu rastvorni. O'shaning uchun rastvor tayyorlayotgan paytida instrumentlarni soniga qarab turib, kerakli miqdorni tayinlaymiz. Uning uchun biz nima qilamiz? Azapiramdan mana hozir idishga solib, bundan men necha millilitr olishimiz kerak? 2 millilitr oldim. 2 millilitr azapiram oldim. Mana rastor tayyorlanadigan idishimizga solamiz, yomkisimizga. Endi perixdan olamiz. Periximiz 3%. 3%li periximiz mana 3%dan hozir bundan ham 2 millilitr. 2 millilitr, aniq 2 millilitr olamiz mana. 2 millilitr oldik. Bu rastorga soldik. Bizani hozir ishchi rastorimiz tayyor mana. Hozirgi ishchi rastorimiz tayyor. 2 millilitr azapiram, 2 millilitr perix oldik mana. Ikkalovidan soldik. Men nimaga buni qildim? Buni ustiga qabul tortish qiyin bo'lgani uchun bu menzurkamiz juda ham qulay. Yana qaytib o'zini joyiga solib qo'ysak, ortiqchasini solib qo'ysak bo'ladi. Endi tayyorlagan rastvorimizni endi sinama qilish uchun mana instrumentlarni olganimizdan keyin mana bularga sampinda talab qilingandek har bitta instrumentga 3 tadan 4 tadan tomchi tomizishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun rastvorimizdan. Buning uchun xohlasangiz pipetkadan foydalansangiz bo'ladi, naychadan foydalansa bo'ladi. Mana qo'yilayotgan 1 2 3 4 mana shunaqa qilib har bittasini ustiga tomizib chiqaradi. Tomizilgan instrumentni 1 minut ushlaymiz, rastvorini. 1 minutdan keyin bu instrumentni ko'ramiz qoldiqlarini. Agar qoldig'ida hech qanaqa rang o'zgarmagan bo'lsa,
demak bizning instrumentlarimiz toza yuvilgan bo'ladi. Agar bizning instrumentimizda to'q siyoh rang tomilchi bo'ladigan bo'lsa, unda bizning instrumentimiz chala yuvilgan bo'ladi. Unda qaytadan mashinkaga qo'yilishi kerak bo'ladi. Shunda bu har bitta yuvish apparatimizdan chiqqandan keyin har bitta sikldan so'ng qilinishi kerak. Qilinishi kerak bo'ladi. Har bitta instrumentdan 1% deyilgan. Masalan, u har xil instrument kelishi mumkin, qaychi kelishi mumkin, zajim kelishi mumkin. Har bitta instrumentdan 1% dan deyilgan. O'shanda umumiy qilganimizda 10% instrumentimizdan qilinishi kerak bo'ladi. Bu azoperam bilan perix qo'shilgan rastvorda qon biologik qoldiqlarni tekshirish o'tkazilgan sinamamiz. Endi fenoftalin sinamamiz xuddi shunaqa qilinib, bu ham xuddi shu jarayon qilinadi. Bundan olib, har bittasini qilinib, unda ham xuddi shu jarayon qaytariladi. Xuddi shu instrumentlar o'zida. Yo'q, faqatgina bu instrumentlar o'ziga emas, bu instrumentlarni biz qaytadan yuvishga beramiz. Chunki bu instrumentlarga kimический suyuqliklar ishlatilgani uchun bu instrumentlar qaytadan yuviladi. Bo'ldi. Hozir shunda instrumentimizda javob chiqdimi shundan? Ha, instrumentimiz yuvilganda, toza yuvilgan, hech qanaqa sinamada rang o'zgarishi yo'q. Tushunarli. O'zgarish yo'q. Yo'q. Demak, toza yuvilgan. Toza yuvilgan. Endi-chi Lobar opa? Endi hozir instrumentlarimizda ishqor qoldig'i bor yo'qligini aniqlash uchun ikkinchi sinamamizni qilamiz. Sinama fenoftalin suyuqligi asosida qilinadi, yordamida qilinadi. Mana bundan hozir tomizib olib, instrumentimizga sinamani o'tkazamiz. Bundan kerakli miqdorini tortib olib, har bitta instrumentni sanpin asosida talab qilingan 2-3 tomchi deyilgan. Masalan, bu instrumentimizga mana 3 tomchi. Mana. Tomizilgandan keyin 1 minut poylaymiz. 1 minut kutamiz. 1 minut kutganimizda bizda suyuqligimiz rangi o'zgarishi kerak. Agar o'zgarmasa, bu bizning instrumentlarimiz toza yuvildi degan. Agar instrumentimizni tegidagi qoldig'ida rang bo'ladigan bo'lsa, unda bizda instrumentimiz chala yuvilgan bo'ladi. Shunda qanaqa rangga o'zgarishi kerak? Ochiq pushti rangga o'zgarishi kerak. Men sizga hozir ishqor qoldig'i bor yo'qligini tekshirish maqsadida boshqa instrumentga ishqor qoldig'ini qoldirib, sizga sinamani hozir ko'rsatib beraman. Demak, toza bo'lmagan instrumentni ko'rsatib beraman. Tushunarli. Xo'p, Lobar opa, mana ikkinchi sinamamiz ham menimcha muvaffaqiyatli bo'ldi. Hech qanaqa rangi o'zgarmadi. Endi agar notoza yuvilganda qanaqa bo'lardi? Ko'rsatib bera olasizmi? Ko'rsatib bera olaman. Uning uchun mana agar bizning instrumentlarimiz mana hozir toza chiqqan, tegida hech qanaqa qoldig'imiz rangi o'zgarmagan, agar shu instrumentimiz chala yuvilgan bo'lganda, hozir siz shu sinamani ko'rasiz. Masalan, men hozir yana qo'shimcha salfetkalar qo'yaman. Mana ko'rinish uchun, yaxshi ko'rinish uchun. Bizda ishqor masalan qolib ketdi deylik. Shunda suvimiz toza emas edi, to'g'rimi? Ha, bu suvimiz toza emas, ishqorli suvimiz. Ishqorli. Mana ko'ringaningizdek, agar bizda instrumentimiz chala yuvilganda, mana shunaqa rangga kirgan bo'lishi kerak. To'q pushti rangi. Tushunarli. Xo'p, Lobar opa, xo'p, bu sinamamiz yakunladik. Endi nima jarayonga o'tsak bo'ladi? Endi sinamalar o'tkazilgandan keyin bu instrumentlarni qaytadan yuvishga beramiz. Qizlar yuvgungacha biz qolgan instrumentlarni upakovka qilishga o'tamiz. Qadoqlashga o'tamiz. Xo'p. Traumatologiya operatsiyonisi uchun maxsus kelgan instrumentlarga mana yuvilgandan keyin hozir bularni qon qoldig'i, ishqor qoldig'iga tekshirib, bularni upakovka qilib, hozir sterilizatsiya qo'yiladi. Sterilizatsiya qo'yishdan oldin ichiga ichki sterilizatsiya testi indikatori qo'yiladi. Tushunarli.
Bunimiz nima uchun kerak? Bu tepaga operatsiyonniga olib chiqishayotgan paytida, transportirovka qilayotgan paytida birinchidan xavfsizlik maqsadi hamda stillikni ushlab turish maqsadida. Bu upakovkasi 2 qavat qilinadi. И ustiga qaysi instrument upakovkada ichidaligi yoziladi. Uning ichida ko'rsangiz bo'ladi, sanasi yozilgan. Kursda o'tamiz, ha? Ha, ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerga yozilgan qaysi kundagi stilizatsiya qilinadi. Mana hozir bugungi instrumentning nomi hamda data stilizatsiya qilinayotgan vaqt yozilgan bo'ladi. Tushunarli. Case ichi mana har bitta instrumentni o'zini joy-joyiga qo'yib turib, yana indikator qo'yib, bitta operatsiyaga ketadigan instrumentlarni soni keladigan case'ga qarab turib, u keladigan operatsiyalarni turiga qarab turib, hamda keladigan konteynerlarimiz soniga qarab turib bo'ladi. Bitta operatsiyaga 5 ta konteyner kelishi mumkin, bitta operatsiyaga 2 ta konteyner kelishi mumkin. Bir xil operatsiyalarga bitta operatsiya uchun 7 ta konteyner kelishi mumkin. O'shalarni har bittasini shunaqa qilib joyiga solib, yuvilgandan keyin, proba qo'yilgandan keyin tekshirib, har bittasini joy-joyiga solib, keyin stilizatsiyaga qo'yiladi. Yaqinroqdan olsak ham bo'ladi, ha? Bo'ladi. Har bitta instrument uchun o'zini hammasini joyi bor. Har bittasini joyi bor, o'sha joyiga qo'yib turib. Keyin yana bitta narsa, stilizatsiyaga olib kelingan instrumentlarning o'zining talabi bor. Masalan, parda stilizatsiya qilinadigan, plazmli stilizatsiya qilinadigan narsa hamda ichida o'shanga qarab turib biz stilizatsiya qaysi birida qilishi o'shanga qarab tanlaymiz. Avtoklavda qilamizmi yoki plazmli stilizatsiyada qilamizmi? Tushunarli. Mana bular qo'yayotgan indikatorlari har bitta apparatni stilizatsiya qilishdan oldin qo'yiladigan indikatorlar. Litrga qarab turib qo'yiladi. Bu apparatimizga hozir 5 ta joyiga indikator qo'yildi. Hozir mana stilizatsiyaga qo'yish jarayoni. Shinva apparatimiz 300 litrli apparat. Buni apparatimizda har bitta qo'yiladigan stilizatsiyani turiga qarab turib, o'zimiz monitoridan programmasini tanlab qo'yishimiz mumkin. Bunda ko'p funksionalli shinva apparati, masalan, hozir biz qo'ygan instrumentimizga qarab turib, qo'yish jarayonida apparat quli bu yoq tomon yoqiladigan bo'lsa, orqa tomondan ochiladi. Quli programmalar hammasi kirgizilgan. Qo'l mehnati juda ham kam. Faqatgina shu tablosiga qarab turib, bizni kuzatib tursak bo'ldi. Xo'p, yana shunaqa savol, hujjatlashtirish muammolari sterilizatsiyada. Bu savolingizga javob yana Sog'liqni saqlash vazirligiga chiqarilgan buyruq asosida hamda Sog'liqni saqlash vazirligining normativ hujjatlarida belgilangan tartibdagi tibbiy hujjatlarning shakli, ularni yuritish yo'riqnomalari har bittasi buyruqlarda belgilangan. Hozirgi paytda biz 03-42-17 Sog'liqni saqlash vazirligining me'yoriy hujjat normativlardan foydalanayotgan bo'lsak, o'shaning ichida avtoklavlar bilan ishlanish jarayonida markaziy sterilizatsiya bo'limida yuritiladigan hujjatlarni formasi, shakli hamda ularni qanday yurg'izilish yo'riqnomasi belgilangan. Shu yo'riqnomasiga asosan markaziy sterilizatsiya bo'limidagi hujjatlar asos bo'lib, shu asosida yurg'iziladi. Tushunarli. Xo'p, Lobar opa, endi nima qilmoqchimiz? Nima jarayon? Hozir avtoklavimiz o'chdi. Avtoklavimizdagi ichidagi qo'yilgan bikslarni olib olamiz. Hozir ochishga berdim. Avtoklavimiz eshigi shunda avtomatik tarzda ochiladi. Hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Hech qatini burashingiz kerak emas. Faqatgina bittagina knopkasi bosiladi, bo'ldi. Faqatgina qo'lingizga ehtiyot bo'lasiz. Bu bikslarimiz ikkinchi operatsion zali bikslar.
tushunarli. Shu qadoqlash haqida ham ozroq batafsil aytib ketsangiz. Xo'p, hozirgi kunda qadoqlash O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligini talab qilingan Sanpin asosida avtoklav hamda plazma apparatlardan foydalanilayotganligi uchun bizda hozir Kraft rulonlar, Kraft paketli chiqqan. Kraft paketlarda instrumentlarni sterilizatsiya oldi qadoqlanadi yoki Bix yoki konteynerlarga. Shu qadoqlash jarayonida foydalanayotgan rulonlardan, Kraft paketlardan to'liq dazmol qilib yopilmasa yoki butunligi buzilsa, ana shu paytlarda sterilizatsiyani sifati hamda sterilizatsiya to'laqonli bajarilmaydi. Xo'p, yana shunaqa savol, qadoqlash vaqtidagi indikatorlar haqida ham imkon bo'lsa. Xo'p, Sog'liqni saqlash vazirligini talab qilingan buyruq va me'yoriy hujjatlarga asosan har bitta sterilizatsiya qilinadigan bu instrument bo'ladimi, material bo'ladimi, bularni har bittasini Kraft paketlarning ichiga solinadigan o'ziga talab qilingan temperaturasiga, bosimiga mos bo'ladigan kimik indikatorlardan foydalanish kerak bo'ladi. Har bitta qadoqi ichida bittadan indikator solingan bo'lishi kerak bo'ladi. Bu indikatorlar o'sha sterilizatsiya jarayonida kimik reaksiyalarga kirishib hamda sterilizatsiya bo'lganligini, to'laqonli o'tganligini isbot tariqasida bizga ko'rsatma bo'ladi. Endi nima jarayondamiz, to'g'ri? Endi biz instrumentlarni upakovka qilamiz. Upakovkamizda nima rulonlar ishlatiladi shunda? Upakovkamizda mana e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'k upakovkalar bular hammasi parda sterilizatsiya bo'ladigan avtoklavlarimiz uchun, oqlari plazmali sterilizatsiya uchun. Kerakli miqdorni kesib olamiz, sana qo'yamiz, sterilizatsiya bo'ladigan sanasini apparatdan o'tkazamiz. Bu apparatimiz Kraft paketlarni dazmol qilib beradi. Keyin ichiga indikator solamiz. Mana o'zini indikatori bor, ichki indikator solamiz. Indikator nima xususiyat? Nima sababdan? Indikator instrumentlarimiz sterilizatsiya bo'lganligini tasdiqlab beruvchi. Qani. Har bitta instrument bilan upakovkaga solish shart, ha? Har bittasiga Sanpin bo'yicha har bitta instrumentga indikator solinadi. Bu instrumentni sterilligini tasdiqlab beradi. Shunda hamma paravoy sterilizatorlarimiz uchun, parlik sterilizatsiyamiz uchun bitta bir xil indikator keladimi yoki har xilcha bo'ladimi bu indikator? Indikatorimiz ham qarang, ko'p rejimligi bor. Mana yaqinroq kelib qarasangiz bo'ladi. Ko'p rejimligi bor. Ko'ryapsiz? Hamda bitta rejimda ishlaydigan indikatorlarimiz bor. Mana. Shunda farqligi gradusda va minutida. Xuddi shunaqa. Bu nima uchun yana 2 marta? Instrument kesuvchi, o'tkir bo'lgani uchun, Kraft paketlarni teshib chiqmasligi sababli himoya qilish maqsadida. Himoya maqsadida qog'oz qo'yiladi. Keyin har bitta instrument orasi ochiq holdada sterilizatsiya qilinishi kerak. Nima deydi? Zamoklar yopiq bo'lmasligi kerak. Zajimlar ochiq bo'lishi kerak. Ochiq bo'lishi kerak. Endi shunda plazmali sterilizator uchun instrument tayyorlab berasiz, shunaqa? Mana hozirgi bular ko'rib turibsiz, plastik materialdan ishlangan tibbiy buyumlar hisoblanadi. Bularni biz past temperaturali sterilizatsiya uchun upakovka qilamiz. Bular uchun mana oqdan foydalanamiz. Bular kerakli miqdor razmerini kesib olib, buni ham o'tkazamiz. Bu ham xuddi o'sha avtoklavni paketlarni qadoqlaganimiz jarayon bilan xuddi shu jarayonni bir xil. Faqatgina bunga Steriltex indikatorlardan foydalanamiz. Mana ko'ryapsiz indikatorlarni. O'sha plazma sterilizatsiya uchun indikatorlar. Maxsus bu indikatorlar. Hamda mana sana qo'yamiz. Bugunga qilingan sana qo'yamiz. Xo'p, shunda sana qo'yishimizdan maqsad bugungi sterilizatsiya bo'lgan kunni bildirish va hamda bu ichidagi
steril mahsulot 1 yilgacha sterilligini saqlab turishligi to'g'risida dalolat beradi. Shunda 7-may 26-yildan 7-maygacha steril Steril saqlanadi. saqlanadi. Tushunarli. Bunga ham hammasiga Har bittasiga bittadan indikator solinadi. Xo'p, keyingi jarayonimiz. Mana endi buni apparatga qo'yamiz. Aha. Bu apparatimiz Bu apparatimiz past temperaturali plazmali apparat deyiladi. Aha. Plazmali apparatimizga mana hozir bitta indikator qo'yyapman. Aha. Plazmali apparatga bitta indikator qo'yilsa bo'ladi. Kamerani o'ziga krav paketdan tashqari. Krav paketdan Ichidagi. tashqari. Chunki har bitta krav paketi ichida indikatori bor. Undan tashqari apparatni o'ziga bitta indikator qo'yiladi. Tushunarli. Sikl bosamiz. Aha. Siklni boshlab olamiz. Sikl ketdi. Sikl ketdi. Xo'p, xodimlar bilan bog'liq muammolar sterilizatsiya jarayonida. Sterilizatsiya jarayonidagi xodimlar bilan bo'ladigan muammo birinchi navbatda markaziy sterilizatsiyaga qabul qilinayotgan hamshira, chunki O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligini talabi bo'yicha markaziy sterilizatsiya bo'limida tibbiy hamshiralar ishlaydi. Tibbiy hamshiralar spetsializatsiya, ya'ni mutaxassisligi olingan bu hamshiralar markaziy sterilizatsiyada ishlash jarayonida ishlash bo'yicha o'qitilgan, ya'ni mutaxassislik olgan, sertifikat olgan hamshira ishla oladi. Bu hamshiralar markaziy sterilizatsiya bo'limi hamshirasi mutaxassisligini olgandan tashqari Sog'liqni saqlash vazirligi talab qilingandek hamda har bitta xodimni xavfsizligini ta'minlash maqsadida bizada avtoklav uchun yoki markaziy sterilizatsiyada ishlatiladigan apparatlarda ishlash huquqini beradigan maxsus o'quv kurslari bor. Shu kurslarida o'qib kelingan hamshiralar ishlanadi. Faqatgina shu guvohnomaga ega, mutaxassislik ega bo'lgan hamshiralar markaziy sterilizatsiyada ishla oladi. Xo'p, yana shunaqa savol, uskunalar muammosi qanchalik to'g'ri tanlangan yoki qanchalik to'g'ri tanlash kerak? Bu juda muhim vazifa, muhim savol. Har bitta markaziy sterilizatsiya bo'limiga tanlanayotgan apparatlar birinchi navbatda shu klinikani qaysi yo'nalishga yo'naltirilganligiga qarab turib, shu klinikalarda shu davolash profilaktika muassasalarida o'tkaziladigan barcha jarayon, barcha sterilizatsiyaga bog'liq bo'lgan instrument bo'ladimi, tibbiy ashyo bo'ladimi, anjom bo'ladi, shularni qanchalik kerakligini inobatga olib turib, shunga qarab turib apparatlar tanlaniladi. Hamda shu apparatlarni joylashtirish, ishlatish hammasi bu olinadigan firma xodimlari bilan, ularni texnik injenerlari bilan hamda shu markaziy sterilizatsiya bo'limida ishlovchi hamda bu markaziy sterilizatsiya bo'limiga mas'ul xodimlar bilan kelishilgan holda sotib olish, o'rnatish, uni texnik ko'riklarini, navbatdagi ko'rigi, yil ko'rigilarini o'tkazishlarni hammasini rejalashtirib, maslahatlashtirib olinadi. Tushunarli. Mana vaqt tugadi. Sterilizatsiya qilib bo'lindi. Plazmali sterilizatormi? Plazmali sterilizator. Mana indikatorlarimiz hammasi ishlagan. Shuni bitta indikatorni ham kameraga ko'rsatib olaylik. Mana indikatorimiz ishlagan. Demak, sariq rangi o'zgarsa, sterilizatsiyamiz Ha, xuddi shunaqa to'ppa-to'g'ri. Shunda o'rtacha bitta sterilizatorımizga necha dona instrument sterilizatsiya qilsak bo'ladi? U soniga qarab turib, hamda hajmiga qarab turib. Tushunarli. Bu уже tayyor instrumentlar. Tayyor sterilizatsiya bo'lgan tibbiy ashyolar. Mana bularning hammasini bo'limiga qarab turib joylab qo'yamiz. Hammasini demak o'zini bo'limlari bor. Hammasi yozilgan. Bu sterilniy sklad hisoblanadi.
bo'limda kelgandan keyin hammaligi oynadan olib ketishadi. Tushunarli. Bu demak reanimatsiya 3-etaj. 3-etaj reanimatsiyani instrumentlar. instrumentlar. Tushunarli. Demak, tayyor sterilizatsiyadan o'tgan instrumentlar bu oynadan uzatiladi. Uzatiladi. Tushunarli. Xo'p, shu bilan sterilizatsiya jarayonimiz o'z nihoyasiga yetadimi, Bobur aka? Ha. Mana ko'rdingiz aslidan qabul qilish ko'rdingiz, qadoqlash ko'rdingiz, yuvish jarayonini ko'rdingiz, upakovkasini ko'rdingiz, avtoklavga qo'yish ko'rdingiz, olinishini hamda indikatorlarni chiqqandagi natijasini ko'rdingiz. Shu bilan bizda sterilizatsiya ish jarayonimiz tugaydi. Bizda hozirgi joyimiz bu steril sklad hisoblanadi, ombor hisoblanadi. Bu yerda sterillangan barcha instrument va bikslar saqlanadi. Keyin bo'limlar kelgan paytida oynadan kelishadi, oynadan berib yuboriladi. Toza sterillangan barcha sterillangan instrumentlar oyna orqali bo'limlarga tarqatiladi. taqsimladi. Savolimiz yakunlandi. Endi sizdan so'ramoqchi bo'lganim, balki o'zida rekomendatsiya, maslahat, yangi ochilayotgan klinika yoki bo'lmasa markaziy sterilizatsiya bo'limini yangilamoqchi bo'lib turgan klinika va tibbiy muassasalar uchun takliflaringiz va rekomendatsiyalaringiz. Xo'p, hozirgi kunda juda ham ko'p xususiy klinikalar ochilyapti. Xabarim bor. Shu xususiy klinikalarni ochish jarayonida birinchi navbatda inobatga olinishi kerak bo'lgan narsa, har bitta klinika bu davolash profilaktika muassasasi bo'ladimi, xususiy klinika bo'ladimi, bu birinchi navbatda markaziy sterilizatsiyasini tashkil qilish kerak bo'ladi. Markaziy sterilizatsiya bu klinikani yuragi hisoblanadi. Chunki birinchi navbatda markaziy sterilizatsiya ishi yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, o'sha klinikani qo'pol qilib aytganda boshlig'i uyida bemalol xotirjam o'tirsa bo'ladi. Chunki bu klinikani markaziy sterilizatsiyasi ishi yo'lga qo'yildimi, bu yerda hech qanaqa infeksiya, bu yerda hech qanaqa kasalxona infeksiyasi yoki bemor bu yerdan soppa sog'lom chiqib ketadi, hech qanaqa o'ziga kasallik yuqtirib ketmaydi deb 100% garantiya bera oladi. Buning uchun nima qilish kerak bo'ladi? Buning uchun hozirgi zamonaviy asbob apparatlar olish kerak bo'ladi. Bu nimadan boshlanadi? Bu birinchi navbatda yuvish apparatlari. Hozir ko'p davlatlarda qo'lda hamshiralar 6 etapli yuvishni qilmaydi. Hozir faqatgina o'zi maxsus yuvish instrumentlar uchun yuvish apparatlari bor, shu apparatlar qo'yiladi. Apparatlarning qulayligi, o'zini reagentlari bor, dezinfektanti bor, o'zini yuvish vositasi bor. Hamshirani bajaradigan ishi o'sha programmani tanlab, knopkasini bossa bo'ldi. O'sha 6 ta etapini yuvib, o'zi quritib, chayib, dezinfeksiya qilib chiqarib beradi. Birinchi navbatda etapi. Ikkinchi etapi qadoqlash bo'yicha. Qadoqlash bo'yicha rulon kraft paketlaridan foydalanish kerak bo'ladi. Hozirgi zamonda bikslarni ishlatish bu уже oldingi asrda qolib ketyapti. Hozirgi zamonda rulonlardan, kraft paketlardan foydalanadi. Bular juda qulay. Birinchidan nima sterilizatsiya qilinganingiz, instrumentingiz ko'rinib turadi. Ikkinchidan qo'yilgan indikatoringizni sifatini tekshira olasiz. Uchinchidan buni saqlash muddati har bitta kraft paketda rulonni olib kelayotgan firma o'zi sizga yaroqlilik sertifikatini beradi. Bu nima degani? Bu degani kraft paketingizda, ruloningizda instrument sterilizatsiya bo'lgan instrument ichida o'zini sterilligini qancha saqlaydi. Masalan, bir xil firmalar berishi mumkin. Avtoklavda sterilizatsiya bo'lgan rulondagi instrument 6 oygacha saqlaydi o'zini ichida sterilizatsiyasini. Bir xil firmalar beradi, buni 3 oyda berish mumkin. Xuddi shunaqa plazmli yoki peroksidli sterilizatsiyada ham. Rulonda qilingan ichiga indikator solib sterilizatsiya qilingan instrument o'zini 6 oylik muddatda saqlash mumkin sterilizatsiyasini yoki 1 yilgacha sterilizatsiyasini saqlash mumkin. Mana bu upakovka bo'yicha. Endi upakovka qilingan instrumentlarni sterilizatsiya qilish maqsadida oldin biza BK70 100larda ishlardik. Birinchi navbatda noqulaylik keltirib chiqaradi. Uni ikkinchi navbatda hamshira apparatni yonida doimiy turishi kerak bo'ladi, nazorat bo'lishi kerak bo'ladi. Uni kerak paytida suvini yoq, parini chiqar, to'g'ri och, to'g'ri upakovka qil. Ularni har bittasi hayot uchun xavfli bo'lgan. Hozirgi zamon avtoklavlari juda qulay. Birinchi navbatda o'zi eshigini ochadi, o'zi yopadi. Faqatgina sizdan talab qilinadigan narsa rejimini tanlaysiz, to'g'ri joylashtirasiz hamda qo'yayotgan paytingizda instrumentlarni, tibbiy ashyolarni qo'yayotgan paytingizda apparatni talabi bo'yicha qo'ysangiz, sizni 100% sterilizatsiyangizni bajarib chiqarib beradi. Hamda steril xonangizda kerakli asbob anjomlar bo'lishi kerak. Steril skladda turadigan narsalar asosan bu stelajlar, latoklar saqlash uchun hamda уже steril narsalaringizni bu bo'limdan boshqa bo'limlarga olib chiqib ketishayotgan paytida maxsus sizda yo eshik yoki maxsus oyna bo'lishi kerak. Oyna bo'lishi shart. Mana shu etaplarni bajariladigan bo'lsa, markaziy sterilizatsiya ishingiz yaxshi bajariladi.
bajarilgan hamda Sog'liqni saqlash vazirligining talablariga javob beriladi deya olaman. Tushunarli. Bergan maslahatlaringiz uchun rahmat, Bobur opa. Tomoshabinlarimizga ham manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Kelgusi ishlaringizda rivoj. Rahmat. Sizlarga ham omad tilayman. Rahmat. Ishinglar rivoj bersin. Xo'p.